Alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan Amirxon va bugun tabriklashingiz mumkin. 1000 ta fragmentga 115 ray soldim va buni 3 ta rangicha ham kuchaytira oldim. Juda ham zo'r kartasi. Состав 44 milliard bo'ldi, lekin hali состав kuchaymadi. Manimcha, Dumfriesni keyin Maskerani Kordobalarni kuchaytirgandan keyin bo'ladi, chunki reytingi 116 va bizada yangi событие chiqdi. Rekordsmen. Kim ko'rgan bo'lsa, Ronaldo chiqdi. Zo'r mana bunaqa anaqa очки повышения rangosi bo'ladi. 500 taga yaxshi. Va mana bu yoqda Cristiano Ronaldo 1,5 mingtaga. Endi yig'a olmasam kerak. Рынок da 11 milliard turadi. Удар juda ham yaxshi. Talant, Forward. Нападающий. Ух ты. ЛВ ga turib berar ekan Ronaldo. LV. LV ga turib berar ekan. Cristiano Ronaldo. Скорости juda ham yaxshi, удар ham. Va yana Manuel Neuer. Juda ham zo'r вратарь. 39 yosh ekan Manuel Neuer. Ronaldodan 1 yosh kichkina. Va Baresi. Eng yaxshi himoyachilardan bittasi, italyan himoyachisi, statistikasi juda ham zo'r ekan. 8 ta fragment, manimcha yig'sam, manimcha duega yig'arman. Duega yig'aman. Dezire Due. Rafael Leao. 110 kartasidan beri Ragnarokdan boshqa kartasi chiqmadi. 26 yosh, shunda talantda, shunaqa zo'r o'ynaydi. Pol Pogba qaytdi diskvalifikatsiyadan. 32 yosh. Особый прием. Выносливости shundoq kuchli. Olishni maslahat beraman. Juda ham zo'r o'yinchi. Va Szczesny. Bu ham juda ham zo'r вратарь. Barselona вратарь eng zo'ri babi. Trent Alexander Arnold. Juda ham zo'r. 27 yosh. Hammasi yaxshi o'yinchilarni. Ikkinchi haftalikda menimcha Lionel Messi chiqsa kerak. Va bugun sizlar bilan Raysni test qilamiz. Endi test qildim-u, ja yaxshi emas. Bitta o'yin o'ynadim. Идет поиск матча. Соперник найден. Roberto Carlos. Zaryadkamiz ko'p. Oybek Toshkentlik ekan. O'zbekistonlik. Qo'y mana. Roberto Carlos. Yaxshi. Shu ikkalasi o'yinchisi yaxshi ekan. Yaxshiligini men asosdan yetmaydi. Jambukun, Veron, Yildiz, Kenan. Uy, Raysdan xato edi. Schwarzenegger. Eng zo'r CPM bor-u. Yaxshi 360 qilar ekan Rays. Bu yoqda kim? James osonlik bilan o'tadi, chunki 110 kartasi. Naves, Crouchga Roberto Carlos orqa bilan ham zarba berdi. Peter Crouch legenda. Пятка bilan ham zarba berdi. Uy, pas Roberto. Robert Lewandowskidan gol! Shuni oldi, bitta podacha va gol. O'zi. Подкат Crouchdan yaxshi отбор da qatnashmoqda. Crouch bilan Kenan yetib bormadi hali. Kenanga pas. Kenan Yildiz, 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 Kenan. Va olib qo'ydi Dumfries. Roberto Carlos. Pas Matuidi. Dumfries manimcha уже без Roberto Carlosdan 120dan o'tadi osonlik bilan demayman. U endi qiyinchilik bilan, ja har doim emas, 1-1da va Robert Lewandowski, har video aytaman, bu dubl qiladi har o'yin, deyarli har o'yin. Roberto Carlos yetolmadi. Goldan chiqib bo'ldi. Ko'ymanni 115da 113 yutib qo'ydi. Endi прокачка si bo'lmaganga balki yutib qo'ygandir, endi bilmayman. Lewandowski Crouchni ko'taradimi? Ko'tardi. Kimdan навес edi? Pas! Va Rivaldo bekor подкат tashladi. Dumfries. Gyökeres, Viktor Gyökeres. Napga kirmoqda Viktor. Rays, Chambukun va Rays. Nariyonani qilib Chambukun osonlik bilan kapitan qo'ydi va 2-0 biza yutyapmiz. Ikkalasi ham Robert Lewandowski boshini eski sxemani qilamiz. Lewandowski, Crouch, pas, Shumana, Steiger, Olivier o'sha holda так рабочий способ. Rays qo'ydi, yaxshi o'ynamoqda bugun Rays. Endi Lewandowskidan подача, uni bilan olmoqda, sal yerlatib bo'lib chiqdi. Rays, Rays yetolmadi. Skano отбор da qatnashgan Rays отбор. Raysdan отбор. James yaxshi, yaxshi o'ynamoqda James. Rash, Viktor Gyökeres, Kenan. Kenan o'ynashni bilmayotgan uncha. Hatto Kenan Yulduz juda ham zo'r o'ynaydi. Blans endi bular himoyachi. O'tam. Viktor Gyökeres, Viktor Gyökeres. Uy Mascheranodan o'tdi. Kenan Rays. Motor подкат Mascherano spet qilmayapti. Hamma daqiqani Kenan Yildiz boshladi. Опа, Schweinsteiger подача lar bo'yicha nomer 1. Va Rivaldo. Перехват Роберт Левандовски, Matuidi pas. Атак добивание George Best bor edi. Va 3-1. Uy, Chombukundan olib qo'ydi. Oppa, oppa. Blansdan o'tarmikin Schweinsteiger? O'tdi. Endi bitta shunga yaxshi gol tiqish kerak. Sal gol tiqish kerak endi. Tiqdi. Kirdi, sal oyog'i cho'zilib ketib qoldi. Ketib qoldi, bilmayman. To'g'ri bor соперник ka xayr. Keyin safar ko'rishamiz Oybek. Yaxshi uring, bo'ling. Ketdi соперник. Полузащитник bo'ldi. Rivaldo отбор yo'q. Cordoba Chambukun osonlik bilan Rays olib qo'ydi. Va bugungi matchda eng charchagan o'yinchi bu Crouch, undan keyin конечно Robert Lewandowski dubl asoschisi. Oltita удар, oltita stud. Ligami 91. Va ikkinchi запись qildik. Va sizlarga aytdimmi, aytmadimmi? Va man o'ntaga звезды chiquvdim. Va man to'qqizta bo'lib qoldi.